Salom do'stlar. Bugun sizlar bilan meditsina olami. Bugungi mavzuyimiz homilador bo'lish kalendari. Bilamizki, turmushga chiqqan har qanday ayol tezroq homilador bo'lsam dedi. Buning uchun eng oddiy chora homilador bo'lish uchun maqbul kunlarni bilishingiz kerak. Homilador bo'lish kalendari o'zi bu nima? Buning uchun siz hay siklingiz qancha kun davom etishini bilishingiz kerak. Hay sikli normada 26 kundan 32 kungacha bo'lishi mumkin. Agar hayz sikli misol uchun 28 kun deb olsak, hayzning 14-16 kunlarigacha ovulyatsiya sodir bo'ladi. Ovulyatsiya bo'lgan kunda tuxumdonda urug'lanish uchun yetilgan bitta yoki undan ortiq tuxum hujayra avval qorin boshlig'iga, so'ng bachadon nayiga chiqadi. Agar bu yerda u spermatozoidlar, ya'ni erkaklik urug'lari bilan uchrashsa, urug'lanadi. Bu urug'langan tuxum hujayra bachadonga tushib, ma'qul sharoit bo'lsa, bachadon devoriga o'rnashib, homiladorlik boshlanadi. Tuxum hujayra ayol organizmida 24-36 soat yashasa, spermatozoidlar 3 kundan to 5 kungacha yashashi mumkin. Shuning uchun ovulyatsiya bo'lgan kunni aniqlab, ovulyatsiyadan 3 kun oldin, ovulyatsiya kuni va undan 3 kun keyin jinsiy yaqinlik yuz bersa, homilador bo'lish ehtimoli ortadi. Ekraningizda ko'rib turgan ko'k chiziq bilan chizilgan kunlarda jinsiy aloqa bo'lsa, homiladorlik bo'lish ortadi. Bu yashil bilan belgilaganimiz ovulyatsiya kuni. Ovulyatsiya har hayz siklida o'zgarib turadi. Shuning uchun ovulyatsiyadan keyin 3 kun aloqa qilib bo'ldi deb jinsiy aloqa qilishni to'xtatish shart emas. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Aytgancha, Telegram kanalimizga ulanish esingizdan chiqmasin. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.